ham yurtdoshlar surxondaryo viloyati termiz shahridan umidjon kaliforniya qizil yomg'ir yomg'irchn biznesi bilan shug'ullanaman va daromad qilaman ikki ming yigirma ikkinchi yil oltinchi aprel kuni прямоy efir qilyapmiz kechki payt soat o'n yarim o'zbekiston vaqti bilan yigirma ikkiyu o'ttizda kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi haqida ikki minglik bioraktr chetga chiqish haqida ekspert bo'yicha undan tashqari savollarga javob to'liq ma'lumot bo'ladi xudo xohlasa juda katta ma'lumotlar beriladi xudo xohlasa qirq minut atrofida прямой efir bo'ladi deb niyat qilib turibmiz taxminan qirq minut atrofida primoy efir bo'ladi odamlar yig'ilib olsin ancha ungacha qisqacha ma'lumot berib turaman yangilarim yangi obunachilarimiz ko'p yangi qo'shilganlar ko'p hammalaringizga assalomu alaykum savollaringizni savollaringiz yozib yoze hammani savoliga imkon darajasida javob berishga harakat qilaman xudo xohlasa nasib bo'lsa primoy efirda hamma rozi bo'lib chiqib ketadi inshaalloh kaliforniya qizil yomg'ir chuvayl changi qaysi tema bilan boshlay aytinglar o'sha tema bilan boshlayman kimda agar qiziqish bo'lsa o'sha to'liqroq o'sha ma'lumot haqida berib keyin davom etib ketamiz assalomu alaykum vaalaykum assalom assalomu alaykum assalomu alaykum ayting nima gaplar charchayapsizmi allohga shukur tinch assalomu alaykum ishlarga omad bitta narsa aytmoqchiman o'sha besh gektar hozir ekspert masalasida gaplashamiz besh gektarda ishlar ketyapti ustalarimizga o'sha tepa oxirgi to'rtta o'n beshta xonani lo'mbosini yopgandan keyin haqlarini berdik rozi rozieb rozilik qildik е ozgina ketib qolibdi yana ishga chiqib bir ikki kunda yana qaytadi ekspert masalasi chetga eksport chetga chiqish haqida masala xabarlaringiz e, bo'lsa kerak o'sha e, ikki ming e, ikki milliard pul kredit hujjat qilganmiz o'sha lider tadbirkor bo'yicha hujjat uca, qilganmiz o'shani chiqishini kutib turibman xudo xohlasa chiqsa chetga ketamiz shartnomaga ketamiz deb turibman shu masala nima bo'lyapti o'sha kredit masalasi desak xullas um, hokimiyat tarafdan dabro berilgan <coughs> banklar o'yin qilyapti hmm. hokimni o'zi bilan ko'rishishni imkoniyati bo'lgani yo'q mana shu hafta ham dushanba kuni qabul edi dushanba kuni ertalab yig'ilish o'tkazib Ma o'zlari ketgan ekan mamanov birinchi o'rinbosar o'sha surxondaryo viloyati hokimiyati birinchi o'rinbosari o'sha tadbirkorlar bilan qabulni olib borgan endi hujjatim qo'limda turibdi xullas o'sha şey, hmm, kredit masalasida nima kerak bo'lsa hamma narsa hujjat qilingan даже bizni joyimiz joymiz yaqin yuz yilda bironta tema chiqmaydi quriladi e, deb xudo xohlasa даже buzilmaydi degan справка olingan shu hujjat shuncha hujjat tayyorlangan mashinada turibdi shunday qo'limizga olib kirib boba sanoat qurilish bankda o'sha lider tadbirkorni puli bor bermayapti mikro kredit bankda счotimiz turibdi mikro kredit bank beraman faqat puli yo'q lider tadbirkorni puli yo'q o'sha sababdan shu masalani yechib bering deb oldiga kirib shu masalani yechishimiz kerak bir haftada kredit chiqib ketishi kerak boshqa banklarda qishloq qurilish bank e, yana qaysidir banklarda limit bor faqat bir milliarddan xullas mana shu haftaga dushanba e, kunga o'zim mana shu haftani boshidagi dushanba kunga kirishimiz kerak edi Kira olmadik. dushanba kun kiraylik xullas shu masala nima bo'lib yechilsa yechiladi yechilmasa shunday коммереский kredit qilib katta foizde kredit qilib hech kimga hech narsa qilib bermasdan o'sha biagoma ya'ni 100 kishini aholini ish bilan ta'minlamasdan kommerskiy kredit qilib kommerskiy kredit chiqarib chetga ketaman endi ekspert hozir ismi esimga kelmayapti nima degani xullasi bir minu efir uzilib qoldi eshitilyaptimi bitta plyus o so'ranglar agar eshitilayotgan bo'lsa xullas <coughs> kоммerskiy kredit bo'lib shartnomaga hmm, ketaman yi endi ekspertga chiqish ekspert, e, ekspert masalasi desak ko'rib turganlgdek men domda turibman ikki ming yigirmanchi yilda o'n to'qqizinchi noyabrda to'yimiz bo'lgan o'n to'qqizinchi noyabrda shu domga ko'chib kelganman to'qqizinchi avgustda olingan dom yettinchi avgustda moshina olingan to'qqizinchi avgustda dom olingan eng qizig'i bu to'rtinchi etaj to'rtinchi etajda turib besh gektar qurilyapti man ekperga chiqish kerak xudo xohlasa chiqaman birinchidan sotilgan yukdan juda e katta daromad ko'raman juda juda e, e katta daromad million dollar bir million ikki million dollar emas yaxshigina daromad ko'rinadi bu bir ikkinchidan chuvalchanni narxi besh yuz dollar bo'ladi bu ikki bioraktorni narxi uch ming dollar bo'ladi hozirgi sotilayotgan bioraktorni narxi uch ming dollar bo'ladi endi ekspert masalasiga kelsak ki e, bioi o'sha men o'zim hech qildirganim yo'q buniki e, foizlarni tekshirtirganim yo'q lekin shogirdlarimiz besh oltita shogirdimiz tekshirgan shu jumladan o'sha ag'a deymiz o'sha vodiydan farg'onadan marg'ilondan aa degan shogirdim teirtirib video tashlab beruvda kimdir ko'rgan bo'lsa videosini qo'yib beruvdim muammo yo'q xudo xohlasa bigo kuchi zo'r chiqdi boshidan увер edik bundan oldin ancha oldin namangandan bitta shogirdimiz o'sha tekshirtirgandi telefon qilib rahmat degani keyin yana bitta bizda yutuq tabriklaysizlariz bo'ladi qanaqa tabrik buxorodan bitta nargiza opa degan shogirdimiz yer olidilar o'sha viloyat buxoro viloyati hokimligi bilan uchrashib pomesheniya joy olgan juda yaxshi natijalarda pomesheniya joy bepul foizsiz nol balansda berilgan hech qanaqa soliqsiz joylar tayyorlayapti bu shogird yutug'i meni ham yutug'im shogirdlarimni yutug'i meni ham yutug'im yaxshi ekspert masalasida savollaringiz bo'lsa yana javob beraman ekspertni yana bironta tushunmagan joylaringiz bo'lsa bemalol so'rashlaringiz mumkin qolganini tushuntirib beraman aka okay, may mayda qaytaman degandim aka okay, men ham olaman inshaalloh uch kvadrat inshaalloh. Choy ko'pmi Choy hozircha bor aka aka okay, narxni ko'tarmay turing aka okay. qarang narx ko'tarilishi bu e, mani oldimga qo'ygan eng katta maqsadim chetga ekspertga chiqish o'sha maqsad yo'lida biz harakat qilyapmiz nimaga desa o'sha o'n oltita orqada o'n beshta bu yonboshda yigirma yettita bu, bu tarafda yigirma to'qqizta xona tushadi е tushirlgani qolgan yigirma to'qqizta xonadan qolgan hammasi qurilgan ustlari rekalari tortilgan faqat shifri qolgan yigirma to'qqizta xona tushadi hamma xona chetga ekspert uchun bi yig'ib olinadigan xona boshqa narsaga mo'ljallanmagan faqat shu narsaga mo'ljallangan shuncha xarajat qilib shuncha pulni shunga tiqib ishlaganga yarasha ekspertni shartnomasini olgandan keyin meni haqqim bo'ladi meni bilishim bo'yicha chuvalchangni besh yuz dollar qilishga chunki shuncha mehnatni natijasini ham ko'rish kerak chunki <laughs> nimaga qo'lim operatsiya bo'lgan xabarlaringiz bor kim biladi yo yo'q endi bu yerda ayollar bo'lishi mumkin ko'rish deb o'tmang aprel oyida operatsiya bo'lganman ikki oy ikki yarim oy bir qo'l bilan moshina haydaganman даже uh, vodiygacha bir qo'l bilan moshina haydab gazelni bir qo'l bilan haydab yuk tarqatganman kelgandan keyin bir kunda shahardan o'sha uh, besh gektarga penoblok toshiganman uh, bir kunda olti reysgacha penoblok toshiganman gazelni biz o'sha issiqda jaziramada o'sha uh, qo'lim bir qo'l bo'lsam ham bitta o'ng qo'lim kastelda yurardim shunda bo'lsa ham ishlaganmiz panja bitta oyog'i singanda qo'ltiq tayoqda o'sha odam ustalarni bachalarni ustida turib bolalarni ustida turib ishlatgan biz o'sha paythan avariya bo'ldik bo'ldi yotamiz deb harakat qilmaganmiz sipsa qo'lda qo'yilgan pisa qo'yilgan tepadan pastdan bog'lanib sipsa qo'yilgan o'sha spisa chiqib ketgan joyidan bu chiqib ketganiga почти bir yarim oy vaqt bo'ldi qo'ldagi sipsa chiqib ketganini operatsiya qildirish kerak tez harakat qilsa резко harakat qilsa qo'ldagi sipsa go'shtni orasida o'ynayapti lekin man hozir operatsiya olmayman operatsiya qildirishda bir yarim million ikki man operatsiya bo'ladi bu tema boshqa tema bu tema boshqa tema nima uchun operatsiya olmayapsan desangiz ishlarim qolib ketadi hozir man hujjat ishlarim qolib ketadi xudo xohlasa pulimiz chiqsa chetga ketishim kerak o'sha e, shartnomaga ketishim kerak man operatsiya qo'lim bilan kastel bilan chetga ketolmasligimni bilganligim uchun operatsiya bo'lmasa da operatsiya qildirib qo'ldagi oldirishim kerak bu kim to'g'ri e, biladi shu misol uchun sha avariya bo'lganimizni videolari bor больnitsada yotib operatsiyadan chiqqandan keyin video qilganman ko'pchilik ko'rgan o'sha holatda ham biz ishlaganmiz man hozir chiqib ketgan bo'lsa ham jonim og'riyotgan bo'lsa ham mana shu ishlarni bitqizib olib хотя бы shartnomani borib olib ke kelganimdan keyin ikki oy vaqt bo'ladi yukdi qaytib olib chiqib ketishga o'shangacha kelgandan keyin qo'limni operatsiya qildirsam bo'ladi uжe bir qo'li bilan Lekim, sıkılır, bu yoqda keladigan odamlarni qabul qilib olib beoilar qabul qilib olsa bo'ladi lekin bir qo'l bilan chetga ketishni imkoniyati yo'q shuning uchun operatsiya qilmayapan shu narx ko'tarilishi bu to'g'ri tushuniysizlar yaxshigina mehnat qilganmiz ha keyin yana bitta narsa hozir allohga behisob shukur go'zal bir oylarni biri ramazon hammalaringizga muborak bo'lsin ro'zadorlarimizga alloh kuch quvvat bersin sabr bersin allohdan nimaki so'ragan bo'lsak hammasi ro'yobga chiqishligi nasib etsin javob beramiz eki ochilsa narxini ko'taraman degansiz eski narxda berasizmi oki okay. hammaga bir xil narx aka assalomu alaykum familiyangiz ergashev emasmi abdumalikov umidjon abdumalik o'g'li ism familiyam salom shu chuvalchangda tayyor bo'lgandan keyin sotib bersa hammi shuni masala men bilmayman kimga qayerga sotish lekin pul bor agar ma'qul kelsa keyin yana hamkorlik ham qilamiz ham yana davom etam etsa bo'ladi adashmasam aka ikki ming dollarlik bioraktor haqida gapiryapsiz adashmasam bitta narsa hozir sotilayotgan ikki ming dollarlik bioraktor qisqacha tushuncha berib o'tib ketayik keyin oxiri noyabr oktyabrda dekabrda nima bo'lishini aytib beraman ikki kvadrat chuvalchang tashaladi o'sha e, oktyabr noyabr oyigacha dekabr oyigacha ham mayli qarab beriladi o'sha e, yerdan qancha chuvalchang chiqsa o'rta e, hisobda yigirma besh kvadratdan o'ttiz besh kvadrat deb hisoblayapman endi bu o'rtacha hisobi o'ttiz kvadrat chuvalchang chiqsa ham to'qson million so'mlik chuvalchang chiqadi o'sha uh, chuvalchangni hammasi olib ketiladi biagomus shu yerda qoladi endi qanaqa foyda ikki ming dollarga hozir pul tikib qo'yib to'qson million so'm bilan boshlagan odam bo'ladi uni yutug'i kimga qanaqa yutuq bo'ladi menga beagomus qoladi bu foyda begomus menga a klientga olgan odamga esa ikki ming dollar tikib to'qson million so'mlik chuvalchang olgan odam, odam bo'ladi ya'ni katta partiyada chuvalchang biznesini boshlaydi ya'ni katta partiyada biagona ishlab chiqaradi bu musofirlar uchun o'zbekistonda e, sheerda bo'lganlar uchun bu e, to'g'ri kelmaydi nimaga to'g'ri kelmaydi chunki sherda bo'lsa yetti kvadrat chuvalchang bilan biznes boshlasa bo'ladi e, musofirda turib akasiga ukasiga aytayotgan yoki otasiga aytayotgan odamlar e, uydagilar qilolmayapti qilmayman deyapti ke qil deyapti yo birontaga qarataman desa ishchiga pul ber misol uchun ishchiga pul ber go'ng <laughs> toptirgan yani, u qilgin yerish qilmaydi ikki ming tikib qo'yadi bu yerda chiroyli yamasi bo'ladi bu yutuq shunda shuning uchun musofirlarda musofirda turib shu biznesni boshlayman deganlar uchun ikki ming dollark byraktor qilingan va sotilyapti ma'qul kelgan odam yuragi yetgan odam olyapti biznesni boshlayapti allohga behisob shukur bugun ham ikkitasi sotildi ertaga pulini tashlab berishadi nasib bo'lsa ertaga imkon bo'lsa xudo xohlasa o'zim borib kraska qilib hammani belgilab beraman ishingizga omad rahmat kattakon ishlaringizga omad inshaalloh bu ekpert butun o'zbekiston uchun foydali bo'ladi xudo xohlasa qaranglar bitta narsa ekspert paytida xudo xohlasa besh ming so'mdan biogomus qabul qilib olaman deb aytganman bitta narsani tushunaylik chetda chet elda boshqa boshqa mamlakatlarda oddiy molni go'ngi qo'yni go'ngi tovuqni go'ngi bedarani go'ngi parrandalarni go'ngi kapovka qilinadi ya'ni chirindib qilinib kupovka qiladi u gomis hisoblanadi oddiy molni ko'ngi gomis hisoblanadi u biogomis emas gomus biogomis juda kuchli bo'lib oddiy molni porisidan ellik barabargacha farq qiladi kuchi yaxshi ishlangan biogomus bo'lsa ellik barabargacha farq qiladi endi ellik barobar farq qilgandan keyin man e, amerikada ko'rganimda xullas ilk kilo e, yo'q 20 kilolik navi, goms ya'ni molni go'ngini qo'yni go'ngini shirindisi olti oylikka o'n dollardimi o'n besh dollarmi shunaqa edi bu gomс bu bigomasnarxi butun o'zbekistondan boshqa mamlakatlar juda qadrlaydi yaxshi hurmat qiladi endi dunyo bo'yicha eng katta biogoms eksport qiladigan joy bu hindiston hindiston kiradi hindiston nimaga hindiston hindistonda e, bilasizlar e, ko'p aholisi e, go'sht yemaydi o'sha e, molni go'ngidan e, to'g'ri foydalanib e, mol xullas xomashyo e, ishlab beruvchi mahsulot sifatida ishlatiladi o'sha e, e, chiqargan o'ngini begoa qiladi va chetga ekspert qiladi endi bitta narsa o'zbekistondan chetga ekspertga chiqdik degani bu yorib tayladi degani qo'pol qilib aytganda irtib taladi degan nimaga bir kirganda o'n ikki million dollar kiradi bitta narsani to'g'ri tushunaylik mana o'qishda ham hamma narsada aytiladi inson o'zini o'ylash doirasi bor e doira bor doira bor o'sha o'ylash doirasidan chiqa olmaydi misol uchun kelgan odamga aka man milliardlab foyda qilganman shu biagonasidan desam nima debsan deydi lekin gektarni olib borib ko'rsatgandan keyin ko'rgandan keyin tushunib ketadi Dem, ha akajon tushundimdeb lekin реальны man ikki yil oldin taksist bo'lganman ikki yil oldin birov to'rt ming so'm bersa besh kilometr naryoqqa olib borib qo'yganman qanaqa shirin gap gapiradi qanaqa hidli gap gapiradi hurmatini qilib olib borib qo'yganmiz ikki yil oldin men taksist bo'lganman olloh berdi ishlarimizga baraka berdi ishlayapmiz allohga behisob shukur juda yaxshi natijalarga erishdik bu ekspert degani hamma shogird hamma shogird manfaat ko'radi misol uchun kam kvadrat olgan ham ko'p kvadrat olgan ham ko'p kvadrat chuvalchan olgan odam ko'proq manfaat ko'radi misol uchun ikki ming dollarlik bioraktor o'n kvadrat chuvalchang olgan odam hisobiga besh kvadrat olgan odam besh kvadrat misol uchun aytaman zamir opam o'sha moskvadan turib zamir opa zamir opa rajabova deydi o'sha kommentariyalarimizda youtuba hammasida har birta videoimizni kommentariyasida o'z kommentariyasini qoldiradi o'sha opamiz uh, avgustda misol uchun chuvalchang olgan besh kvadrat ikki ming yigirmanchi yilda yaqinda to'rt yarim ming dollar pul tashlab berdi umidjon ustoz ukam ustozim mani yigirma kvadrat chuvalchang olgan odam hisobiga yozib qo'ying deb besh kvadrat chuvalchang olgan menga chuvalchang kerak emas yana o'n besh kvadrat chuvalchangga to'lov qilyapti yigirma kvadrat chuvalchang olgan odam hisobiga yozib qo'ying deb to'rt yarim ming dollar tashlab beryapti endi undan tashqari yana to'rtta biraktor olib beshta biraktor hisobiga o'tish kerak shunga harakat qilishyapti nimaga deb o'ylaymiz besh yuz qirq million so'mga toshkentdan <coughs> baxtiyor e aka soliyev degan akamiz bor kursdoshim hurmatlari e, yaxshi zo'r yaxshi e, hayotni ko'rgan inson shogirdim ham kursdosh oybek qosimovda birga o'qiganmiz birga o'qiymiz besh yuz qirq millionga hoapti besh yuz qirq millionga komanda bo'lib besh olti kishi yig'ilib besh yuz qirq millionga h bitta savol eda besh yuz qirq million so'm puli bor odam qanday o'ylaydi deb o'ylaysiz qanaqa hayol qilib o'ylaydi eng qizig'i so'mda ham olmagan ellik to'rt ming dollarda olgan o'sha payt bir million saksonmida E, bir million yuzmidi shunday bir million yuz bo'lmagan bir million sakson edi adashmasam ellik to'rt ming dollarga chuvalchan olgan ikki bo'lib olgan yo uch bo'lib olgan ekan yo 2 bo'lib olgan ekan ikki marta ikki bo'lib olgan borganyuki 2 marta bo'lib olgan ellik to'rt ming dollar pul beradigan odam kallasi ishlamaydiu besh ming to'rt yuz dollarga ellik to'rt million so'mga o'n sakkiz kvadrat olib turib boshlasa to'rt oydan keyin ellik to'rt besh yuz qirq million so'mlik yuk bo'ladiku bu narsani hamma biladi nima uchun shuncha pul ellik to'rt ming dollar pul tikkan ekspertga chiqqan payti katta partiya yukga o'tkazadi katta partiya yukka o'tkazadi nima nima uchun aytaman akalar opalar jigarlar xudo xohlasa dollarda o'zim dollarda millioner bo'laman o'ttiz foiz shogirdimni dollardan millioner qilaman deyman nimaga desangiz asosiy katta partiya olgan shogirdlar o'ttiz foizni ichida 30 foiz yuk olgan odam hisobidan bitta jigarimiz samarqanddan pul tashlab beryapti o'n ming dollar yetti ming sakkiz yuz sakson besh dollar tashlab beryapti poчti sakkiz ming dollar tashlab beryaptida ikki ming bir yuz yetmish besh dollar sakson besh dollar qarz bo'lyapti kelasi oyga beradi oltita beraktor olyapti beshta beraktorga pul to'lyaptida oltita beraktor olapi aytyapti ustoz man o'ttiz foiz dollardan millioner bo'ladigan shogirdni ichida bormanmi deb savol beryapti o'n ming dollar bor aka katta partiyaga kolyapsiz oltmish kvadrat chuvalchang olgan odam hisoida begomus berasiz deb aytilyapti ekspert bo'ladi ekspert hammadan ham ko'ra menga kerak birinchidan chuvalchang narxi ko'tariladi ikkinchidan olgan yukimdan har bir kilosiga pul qo'yib sotaman yana bitta <laughs> narsa ikki milliard chiqarmasdan eksportga chiqsa bo'ladimi yani, akalar bitta narsa aytay eng o'rtacha hisobda chetga yuk chiqib ketish narxi bir kilosiga o'ttiz sent bir kilo gruz olib chiqib ketish furada olib chiqib ketish o'ttiz sent bu degani o'n kilosi degani uch dollar bo'ladi degani yuz kilosi uch yuz dollar o'ldi o'ttiz dollar bo'ladi yani. bir tonnasi uch yuz dollar endi yani bitta <laughs> fura yigirma to'rt tonna yuk oladi tasavvur <laughs> qilib ko'ring kredit nima uchun kerak kredit man borib shartnoma qilib kelaman lekin ikki oy срок beradi o'n besh foiz tashlab beradi agar man ikki oyda olib borib bermasam gardan ildiradi yani. bo'ynimga men qamalib ketaman man pulim kiri chiqarib qo'limga pulni olsam keyin borib shartnomani qilib kelsam man yukni yetkazib bera olaman sizlardan yukni yig'ib olaman shogirdlarimni xarajatini qilib povka yo'l xarajatini qilib olib borib beraman man o'shani uchun kreditni kutyapman ekspertga chiqish borib shartnoma qilib kelasiz lekin yukni yetkazib berish kerak narioqa qarang qanchalik katta narsani bo'ynimga olyapman ham shogirdlardan yukni bo'ynimga olyapman ham o'tkazib kelishni bo'ynimga olyapman bunday bo'lsa qo'pol qilib aytganda teng jon teng jonimni yarmini tikib mana shu ishga kiryapmn bu juda katta pul olib keladi juda juda o'n ikki million dollar o'n ikki million dollar pul kiradi e bu gapiraveradi og'zim bor deb xotinim bilan birga semichka chaqib yurganlar zo'r pul kiradi chotki pul kiradi man o'sha chotki pul kiradi zo'r pul kiradi deb mana o'sha besh gektarni qurib bitta narsada ustoz oybek qosiov bitta narsani o'rgatgan bizga kambag'al odam birovga ehson qilolmaydi birovga yordam qilolmaydi qancha pulingiz ko'p bo'lsa ehson qilishingiz pul berishingiz birovga pul berishingiz oshoqroq bo'ladi bizda o'rgatiladigan narsa birinchi narsa topgan daromadingdan o'n foizini onatangga bergin imkoning yetsa o'n foizini ehson qilgin ja imkoning yetmasa eng kamida ikki yarim foizini ehson qilgin deydi biz o'sha etapda ishlaymiz man ustozga oybek qosimovga bergan pulimga shu ikkita so'ziga roziman on otaga pul berasan ehsonga pul berasan degan gapiga roziman olloh o'z uz o'zidan beradi hayolizga kelmagandir zo'r daromad qilsak biz birovga yordam oldinhan videolarimni ko'rganlar biladi man besh gektarni qurib bo'lay men o'zimga bitta uy quraman chetga ekspert chiqaman bitta uy quramanda keyin masjid quraman deganman inshaalloh xudo xohlasa mani orzuyim ekspertga chiqish masjid qurish mani orzuyim xudo xohlasa shu narsalarni qilaman man shuning uchun harakat qila men yoshim yigirma to'qqizda lekin oldimizga keladigan odam qirq yoshlik ellik yoshlik odamlar h'lchang ko'rib ustoz deb hurmat qiladi badaningiz bijirlab ketadi biz harakat qilyapmiz ishlayapmiz ishlasa bo'ladi o'zbekistonda chiqamiz ekspertga savollaringizn beringizlar javob beraman abed paytida kun issig'ida suv bersa bo'ladimi beradi iloji bo'lsa suvni soat o'nda bersalaringiz yaxshiroq bo'ladi chunki ayni kun endi qizib boshlagan payti bo'ladi kechgacha ancha me'yor bo'ladi yozni kunida jaj jajirama bo'lsa ya'ni chilla paytida ikki mahal suv beriladi ertalab soat o'nda kechqurun abeddan keyin beshda bi işte. umidjon biz faqat omad tilaymiz men bahriddin rossiyadan rahmat akajon eksportga chiqsangiz narxi besh yuz bo'ladi bir kvadrat olsak bizani ham olasizmi albatta aka hamma shogird yuk olinadi chuvanhanglarni ko'paytirish uchun asosiy nima qilish kerak va kupaytırı... uni masumi bo'ladi chuvalchang ko'paytirish uchun qilinadigan narsa vaqtida go'ngini berib vaqtida suvini berish kerak bo'ldi usti yopiq somon bilan yopilishi kerak vaqtida e'tiborini berib vaqtida suvini bersangiz bo'ldi qiyin narsa emas chuvalchang qilish o'sha narsani vaqtida qilish kerak assalomu alaykum valaykum assalom allohim shifo bersin aka серьезно yaxshi bo'lib keting inshaalloh aytganingiz kelsin alloh shifo bersin alloh shifo bersin inshaalloh sizga ham rahmat aka sizga ham muborak bo'lsin tutgan ro'zangizi alloh qabul qilsin inshaalloh assalomu alaykum yaxshimisiz ud aka sog'ligingiz yaxshimi allohga shukur assalomu alaykum bir kvadrat ham qumqo'rg'onga dastavka bormi surxondaryo bo'yicha bitta narsa viloyatlarga e, dastavka bepul kvadratdan ziyod kirib beriladi ikki kvadrat bir kvadrat yo'limda chiqib qoladi chiqib oladi o'sha o'tadigan trassamni aytaman o'sha joydan chiqib oladi surxondaryo ichida bo'lsa uch kvadrat dastavka bepul meni hisobimdan undan kami bo'lsa uzoq yaqinligiga qarab to'lov qilinadi panji moshina bilan olib borib yoyib beradi buni menga hech qanaqa hissasi yo'q panjini o'sha mehnati o'sha joyga borib olib borib qo'yib bergan bir kvadrat ikki kvadrat bo'lsa misol uchun jaqorg'on rayonimiz bo'lsa ellik ming so'm qumqo'rg'on bo'lsa yuz ming so'm sho'rchi bir yuz ellik ming dinov ikki yuz ming oltinsoy ikki yuz ming xuddi shunday kelishib ketaveradi bu panjini hisobi menga aloqasi yo'q panjini o'sha olib borib mehnat qilganim uchun beriladi yo'l hisobiga viletlarga dостаvka bepul bu aktor bir marta chuvalchang olgandan keyin yana davom etsa bo'ladimi shartnoma aktr xudo xohlasa bir marta chuvalchang boqib berilgandan keyin shogirdlarga berilgandan keyin o'zimiz ishlatamiz inshaalloh o'zim o'sha yerda chuvalchang boqaman assalomu alaykum ustoz omad yor bo'lsin biz siz bilan birgalikda rahmat abrorjon umringiz uzoq bo'lsin rahmat ukam yaxshimisiz allohga shukur umid aka omad aka gap yo'q rahmat rahmat alloh sizga rivoj bersin umid aka qandaysiz rahmat omo omadingizni bersin inshaalloh man qanday shogird bo'lsam bo'ladi aka chuvalchang sotib oling berakta sotib oling shogirdsiz assalomu alaykum assalomu alaykum assalom bir kvadrat chuvalchang qancha joyga yetadi bir kvadrat chuvalchang o'n kvadrat joyga yetadi bitta narsa tushuninglar <coughs> mana hozir xohlagan odam xohlagan summasini aytsin qo'lida bor pulini man biznes reja tuzib beraman kim birinchi yozsa o'sha qo'lida şey, puli borligini qancha puli borligini o'sha pulga yarasha biznes reja tuzib beraman kim xohlasa yozsin o'sha qancha kun ketadi qancha shlakka blok qancha chuvalchang qancha nima ketadi assalomu alaykum ustoz oxirgi pulimga sizdan bir kvadrat chuvalchang olgandim shuni o'n kvadratga yoygandim hozir zo'r bo'lgan endi shuni yoyishim kerak shuni tushuntirib yuboring iltimos ustoz qarang Hmm, yoyishingiz kerak bo'lsa dalivkani berasiz chuvalching tepaga chiqib oladi katta joyga katta joyga yoyib katta joyga o'zgartirasiz o'sha chuvalching ko'chirish olding oxirgi oh, berilgan dalivkada yuradi o'sha chuvalching oh, oxirgi dalivkada o'sha oxirgi oh, dalivkani shoxa bilan ko'chirib olib ua ilib xudo xohlasa aloqaga chiqsangiz nasib bo'lsa begomusa o'tkazishga yordam beramiz umidjon ukam adash ekanmiz men qiziq qiziqtirdingiz men hozir yevropadaman avgustda boraman inshaalloh shunga sizdan chuvalchang olmoqchiman xudo xohlasa aka bemalol sakkiz million bor sakkiz million sakkiz millionga biz reja tuzamiz akamiz furqat akamiz aytyaptilar ikki kvadrat chuvalching olti million so'm ketdi uch metrga yetti metr joy yetti metrga o'n sakkizta o'ttiz e, oltita o'ttiz oltita oltmishta yetmish ikkita o'nta o'nta yigirmata to'qson ikkita bir yuz ikkita bir yuz beshta shlakalok beshta press somon bir zilkon kerak sakkiz millionga bez reja uch metrga yetti metr joy tayyorlaysiz ikki qator blok terasiz yigirma santimetrda go'ng solasiz o'sha go'ngni bir marta yuvib chiqasiz Uh, bir marta yuvilgandan keyin uh, og'darib chiqasiz shoha panshaha deydi uh, xorazm qoraqalpoqda adashmasam yava derdimi shunaqa yavo deydimi shunaqa deydi o'shanaqa bilan bir marta og'darib chiqib yana bir marta yuvasiz joyiniz tayyor chuvalchangni tashlaysiz ustiga somonni yopasiz uh, bir kunga bir mahal soat o'nda suz sepasiz ikki kvadrat bilan sakkiz million pul bilan ikki kvadrat chuvalchang olib boshlasa bo'ladi qilsa bo'ladi gunga ham go'ngga ham yetadi chuvalchinga ham yetadi somonga ham ham yetadi assalomu alaykum umidjon omon bo'ling ishlaringizga omad rahmat assalomu alaykum kum ehhe oshna ishlar yaxshimi allohga shukur rahmat mana yana bitta mayi yana bitta воз vaqtimiz bor ekan yana bitta summa aytinglar man biznes reja tuzib beraman o'rta hisobda kimni qiziqtirgan xohlagan summa xohlasa ming dollar xohlasam besh ming dollar xohlasam o'n ming dollar biznes reja tuzib beraman tushuntirib beraman qancha nimaga ketishini bitta narsani tushunaylik mana hozir bizda uchta hovli bo'lardi uchta hovlida arenda berardik qayer birinchi hovlida oxirgi marta arendamiz yetti yuz ming so'm ikkinchi hovli katta hovli bir yarim million so'm uchinchi hovli bir million so'm arenda berganmiz hozir birinchi hovlini topshirganmiz o'sha ikkinchi hovli katta hovli bilan uchinchi hovli ikkalasi turibdi birinchi hovlini topshirdik u yni egalari uh, remont qilamiz o'zimiz uh, kiramiz yashaymiz deganligi uchun ch ko'chirib ila olib chiqib ketdik hozirgacha mani joylarim arenda hayotda zo'r uchta qonun qoidasi borda bugun qilmagan ishing uchun bir yildan keyin pushaymon bo'lasan bu bir qancha ko'p pul tiksang shuncha ko'p pul qaytadi bu real narsa любой narsa misol uchun mana shu ko'rpa mana shu ko'rpa endi narxini bilmayman tasavvur qilaylik yuz ming so'm shu ko'rpani endi yigirma foizi tikuvchiga qolsa to'rtta ko'rpamiz qirqta ko'rpa qilib sotsa ko'proq pul qoladi qarang oson narsa qancha ko'p tiksang shuncha ko'p pul qaytadi o'nta emas yuzta tovuq boqsangiz ko'proq tuxum qo'yadi ko'proq sotasiz ko'proq jo'ja ochib chiqadi bu real narsa chuvalchangda ham xuddi shunday qancha ko'p u tiksang shuncha ko'p pul qaytadi uchinchisi hayotda eng oson narsa hayotda bahona emas imkon qidirish kerak imkon qidirib yashash kerak любой narsada tasavvur qiling mashinada ketyapmiz Kupçilik, kuretkar, ondamlar, e, şoşa, Toğru, bu yerda ko'pchilik ko'rayotgan odamlar ko'pchilik obunachilarimiz o'g'il bolalar erkaklar mashinada ketyapmiz tekis yo'ldan yurishga harakat qilamiz u umrdiq yo'l bo'lsa yo'l terib haydab o'tamiz imkon qidirish o'sha imkon to'g'ri buzuqdan o'tib ketmaymiz imkon qidirib o'tamiz o'sha hayotda bahona emas imkon qidiribsish kerak olti yuzga tuzib bering ikki millionga bo'ldi hozir tuzib beraman bitta o'qib chiqayda maslahatim uchun rahmat uh, maslahatingiz uchun rahmat hozir moskvada o'g'lim telefon qiladi sizga maylimi ustoz mayli akajon faqat hozir telefon uh, pramoy efirda keyinroq telefon qilsak gaplashamiz munjon doim dumodamiz ilohim niyatlaringiz amalga oshsin bu qancha insonlarni orzusi siz, siz tufayli amalga oshadi omad ah, sog' bo'ling inshoolloh gazini bosing rahmat assalomu alaykum umid aka hormang men boysundanman ikki mingga reja qilib bering oldindan rahmat bo'ldi chet davlatida pul yuborib turganlar misol uchun uch yuz ellikchi shogird bo'lib yozilgan bo'lsa yana chuvalchanglarda olib borib qo'yilganda qatorida to'rt yuzinchi shogird uyiga olib qo'yib bergan bo'lsangiz bekjon tushunmadim chet davlatdan pul yuborib turganlar misol ha misol uchun uch yuz elliginchi shogird bo'lib yozilgan bo'lsa ya'ni chuvalchanglarni olib borib qo'yilganlar qatorida to'rt shogirdni uyiga olib borib qo'yib bergan bo'lsangiz uch yuz elliginchi bo'lib qabul qilasizmi yoki uyiga qo'yib kelganlardan oldin olasizmi qaranglar bitta narsa chuvalchang olgan odam ikki yil oldin olgan odam ham birinchi bo'lib chuvalchang olgan odam ham shogird to'rt yuzinchi shogird ham shogird uch yuzinchi shogird ham shogird bir xil ko'z bilan qaraladi uni farqi yo'q uni biyagonmiz qabul qilib olganda biz kvadratga qarab beagomiz qabul qilib olamiz uni qachon olganligini ahamiyati yo'q bekjon agar shu masalada aytgan bo'lsangiz qachon olganini ahamiyati yo'q siz shogird bo'lib yozildingizmi shu shogirdsiz ikki kvadrat olsam qancha vaqtda foydaga kiraman xudo xohlasa to'rt oy besh oydan keyin foydaga kirasiz endi olti yuzga reja tuzib bering olti yuz dollar bo'lsa hozirgi kunda olti yuz dollarimiz olti million sakkiz yuz ming atrofida pul bo'lyapti to'rt yarim million so'miga bir yarim kvadrat chuvalchang oling besh yuz ming so'miga go'ng oling б olasiz bir yarim kvadratga e, ya, o'n besh kvadrat joy talashgak beshga uch sakkiz yo o'n besh o'ttiz oltmish taxminan yetmishta shlak ketadi beshta press somon olasiz лишнийы yoningizga turadi uch metrga besh metr joy tayyorlaysiz ikki qatorda terasiz bir qator sшлакоблок qatori ko'm solasiz bir marta yuvasiz shoha bilan panshoha bilan og'tarib chiqasiz yana bir marta yuvib bir yarim kvadrat chuvachani tashlaysiz birinchi tashalgan ozuqani qirq besh kunda sakson foiz sakson besh foizini yeydi onalik hissi degan narsa bor bitta narsada mana shu onalik hissi degan ma'noda men oldingi jonli efirda yozganimda mana shu jonli efirda ham hozir g'ozlar borda bitta ikkita jigarlarimiz ollohga behisob shukur ko'p g'ozlar bitta ikkita borda lekin yozmaydi mana bu yerda pramoy efir tugagandan keyin kommentariya yozadi la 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 hozir yozsan mana joyida atvetini beraman og'ozlar bemalol endi bitta narsa o'sha siz onalik hissi deganimda ko'pchilik aytibdida chuvaleni onalik hissi bo'ladimie olloh yaratgan juda ko'p mavjudotlarda to'qson to'qqiz foiz mavjudotda endi bitta ikkita men bilmaganim bo'lishi mumkin onalik hissi degan narsa bor hamma hayvon ona hayvon farzandiga yaxshi parvarish o'shanga ozuqa topib beradi chuvalchang tuxum qo'ygandan keyin yigirma yetti kungacha dietaga e kiradi ovqati bo'lmasa yigirma yetti kungacha dietaga e kiradi siz bergan yigirma santimetr go'ngni siz qirq besh kundan keyin dliva sakson foiz yeydi o'sha qolgan ozuqani farzandlari uchun qoldiradi onalik hissi hisobiga siz dalivga berganingizdan keyin qolgan kamchiligini yeb tepaga chiqib boradi onalik hissi degan narsa bor bilib bilmasdan gapirmanglar men juda ko'p kuzatganman shunday shunday joylar qolib ketgan betibor shogirdlarimizda bee'tibor qolib ketgan uch oylab to'rt oylab chuvalchinga ozuqa berilmagan katta katta chuvalchinlar o'lgan mayda chuvalchinlar tirik ozroq ozroq ozuqasi bor ozroq ozroq ozuqa qo'lgan lekin dalifga berganda hap etib İşte katta juda katta bir e, bizda tezak deydi qotib qo'ygan go'ngda chuvalchang zit joyiga shu birinchi hovlida xonani ichiga shunday taylab ertalab ketganman shunday yeb qo'ygan chuvalchang onalik hissi degan narsa bor chuvalchang ozuqa qoldiradi tuxumga yarasha lichinkaga ozuqa qoldiradi bu aytib bee'tibor bo'lmaydi bu realniy bor narsa chuvalchangda onalik hissi degan narsa bor keyin yana bitta narsa chuvalchangda tishi bo'ladi chuvalchangni bitta narsani tushuninglar <laughs> chuvalchangda tish bo'ladi ko'pchilik savol beryapti <laughs> drabilkadan o'tkazib dalivka paytida ovqat berganda go'ngni drabилkadan o'tkazib berish kerakmi drabilkadan o'tkazib berish shart emas ikki ming dollarlik beraktorni videosini kim ko'rayotgan bo'lsa hech qanday shugo'n tezaklar katta katta tezaklar turibdi o'shalarni videosini qo'yib beraman yeganimni xudo xohlasa nasib bo'lsa o'sha katta katta tezaklar yeyilib chuvalchang ozuqa bo'lib ketgan chuvalchangda tish bor biz men ham boshida yo'q deganman lekin tishi bor chuvalchangni shuni tushuninglar uch yuz elliginchi bo'lib kvadrat o'n kvadratni eni endi yuz kvadratga yoysam bo'laveradimi ustoz bo'ladi akajon o'n kvadratni yuz kvadratga yo'yasiz ekspert qachon chiqmoqchisiz umidjon ulug'bek aka shukurov shu haqida gapirdim hozir yana shu haqida gapirsam odamlar bezib qoladi bu video youtubea joylashtiriladi primoy efir boshida ko'rasiz taxminan o'n minut shu haqida gapirdim oybek aka shogirdga tushmoqchiman nima deysiz ikki yildan beri kuzataman tushing aka bilim juda kerakli narsa ekan man bilim kerak emas deb o'ylaganman lekin bilim kerakli narsa ekan juda ko'p yaxshi natijalar beradi ishchilar bilan muomala qilishda ishni undirishda juda yordam beradi to'qson yoshda adashmasama endi yoshini aniq bilmadim lekin shunaqa narsa eshitganmiz to'qson yoshli otaxondan so'rashganda siz nima ish qilasiz desa men holi studentman o'quvchiman deb kitob o'qirekanda o'qish yaxshi men pul yuborib turibman navbati bilan olasizmi biogomus -ol Yok. yoki kim olib kelsa qabul qilaverasizmi ga qarab javobga oldindan rahmat kvadratga qarab olinadi u kim olib kelsa olinadigan narsa emas u youtubeda video qilinadi akalar bir kvadratga misol uchun bir yarim tonnadan tushdi yo bir tonna olti yuzdan tushdi deyiladi hammaga standart qilinadi o'n kvadrat olgan odam o'n olti tonna olib keladi yigirma kvadrat olgan odam o'ttiz ikki tonna olib keladi bir kvadrat olgan odam bu, kursaik, bir tonna olti yuz olib keladi bu рeалный narsa agar hammani bir xil teng ko'rsak misol uchun bir kvadratni olgan odamdan ham ikki tonna olsak o'n kvadrat olgan odamdan ham ikki tonna olsak u nomardchilik bo'ladi buni to'g'ri tushuninglar bu o'sha taroziga aql taroziga teshsa to'g'ri keladigan man to'g'ri qarorim bu realniy narsa qurigan go'ng bemalol yeydi ekanda yeydi aka faqat yuvgan paytda namligini bir yaxshilab berasiz qurib qaqshab ketgan bo'lsa namligini yaxshilab berasiz ikki uchyilik go'ng yeydi aka ming dollar berib yana ikki oydan keyin bersam bo'ladimi aka ming dollar bersangiz e, bioraktorga besh yuz dollar besh yuz dollardan keyingi oyda qilib bersangiz bo'ladi aka shundaqa qilib berishayotgan odamlar bor o bioraktor olgan odamlarda ko'pchiligi misol uchun besh yuz dollar kim to'rt yuz dollar qarzi bor u muammo emas aka u yopilib ketadigan narsa hammada birdan ikki ming dollar chiqmaydi men ham insonman tushunaman man hozir rossiyaga may oyiga oxirigiga boraman ham boshlasam bo'ladimi chuvalchang luboy paytda boshlasa bo'ladi muammo yo'q akajon haqiqat to'g'ri aytyapsiz ustoz o'zim amin bo'ldim katta katta tesaklarni belgilab qo'yardim kun o'tib granulli e, bo'lib qoladi mana haqiqatni ishlagan odamlar bilarkan qishda yopiq joy bo'lishi kerakmi qishda ham suv quyiladimi qishda yopiq joy shart emas o'zini issiqligi bo'ladi e, agarda ko'nglingiz bo'lmasa faqat chuvalchang agar qishda olsangiz dekabr oyida misol uchun olsangiz kechqurun minus bo'lyapti plus vaqtida chuvalchang tashaysizda, kechqurun kilonka bilan yopib qo'yasiz 5-6 kun чтобы e, chuvalchang pastga kirib moslashib ketishi uchun bitta laykni bosib qo'yaylik Biroq tamoq qurib baqirib gapiryapti o'zini yeb lakka like, arzsa kerak chuvalchang e, ichkariga kirib olgandan keyin salafanni olib tashlaverasiz 5-6 kundan keyin bemalol chuvalchang yasharadi qish yoz farqi yo'q qishda yopiq joy bo'lishi kerakmi ah, ah, qishda ham javob berdik Bu b minimal nechi pul tiksa bo'ladi to'rt kvadrat e, to'rtta beraktor oling sakkiz ming dollarga bitta bitta beoraktor подарочныйsi bor, min erip, organ, bor oydan, ha, oydan, kien, uzingiz, o'n ming dollar pul berib oltita beraktor olgan jigarimiz bor samarqanddan besh oydan negin besh oydan keyin o'zingiz o'n ming dollar berasizmi o'n ming dollar men oltmishta odamdan bitta odamga beraktor bir beraman hoir bitta narsa ko'rsatamankan hamma biladi kinderni ichida sap sariq ichida dumaloqchasi chiqadi o'yinchog'ni dumaloqchasi chiqadi o'sha dumaloqchaga oltmishta bioraktor olgan odamlar ichida kim oltita olgan bo'lsa oltita misol uchun shahzod bir shahzod ikki shahzod uch shahzod to'rt shahzod besh shahzod olti deb yoziladida pramoy efir qilinadi oltita boki tuxumcha kimdir ichidan chiqadigan tuxumcha yoziladi keyin misol uchun samarqanddan bitta jigarimiz yaponiyada o'qib turib ikkita olgan o'sha jigarimizni ismi yozilib bir ikki deb yoziladi bitta o'amiz samarqanddan olgan u opani ismi yoziladi bitta akamiz termizdan olgan u akani ismi yoziladi bitta jigarimiz jizzaxdan olgan uni ismi yoziladida olmishta tuxumcha qo'yiladi bitta sumkachaga solinadi shasha shasha qilinadi anomadli taomi sportli taom bor edi eslasak oldingi davrda shaxs sha qilinardi ichidan bitta siфr olinadi xuddi shunaqa qilib olinib bitta tuxum ochiladi sariq tuxumcha ichini ochiladi bitta odam kimni ismi chiqsa o'sha odamga o'n ming dollar beraman bu va'da lavz erkak lavz youtubed video qilib beraman nima uchun buni bermasam ham men hech kimdan tilim qisiq emas lekin man beraman deb va'da qildim nima uchun asosiy musofirlarni joyi bu musofirdan kelgan odam chuvalchang boshlayapti tasavvur qiling kimnidir omadi kelib o'n ming dollar pul yutuq chiqdi o'sha bu emas hech qanaqa bu nima deydi e, man shuncha topgan pulimni harom bo'lib ketishini xohlamayman bu просто так xuddi bir kurashga yoki e, ko'p karaga o'n ming dollar bitta tovuqqa tikdi deganday gap man proстa ko'nglimdan chiqarib o'n ming dollar beraman shu o'n ming dollar chiqqan odam yo moshina oladi yo uy oladi yo bitta ishini bajaradida bu bir xursandchilikda bu proсто так youtubeni portlatish uchun aytyapman qilib beryapman bu narsani man ko'nglimdan chiqarib qilib beryapman o'n ming dollar beraman deb lekin men o'n ming dollar bermayman beraman deyishimdan oldin ham o'sha bioraktor olayotgan odamlar bor edi просто men ko'nglimdan chiqardim oltmishta bioraktor sotilgandan keyin bitta odamga o'n ming dollar beraman dedim o'yin qilamiz kim yutug'i chiqsa o'shaniki biz xursandmiz xudo xohlasa xursand bo'lib beramiz olloh nasib etib kimga chiqsa o'n ming dollar puli bo'ladi naqd ko'rinishda shunday işte, bir pachkani qo'liga berib sanatib video qilib nasib bo'lsa youtubega qo'yib beraman inshaolloh oltmishta odamdan bitta odam o'n ming dollar yutadi bitta narsada ham siz chuvachang olib ketasiz ham o'n ming dollar yutib olasiz bu bir kishiga nasib qiladi u man ikki ming dollar bergan odamni noyabr oyida o'n ming dollar beraman bersam agar ikki ming dollar har ikki ming dollar bergan odamga o'n ming dollar bersam ahmadboy turmada o'zini osib yuboradi man ahmadboy emasman men umidjonman umidboy ham emasman umidjonman qo'li qo'li ko'ksida umidjon uyni oldiga qilsa kısa... qo'shnilar <laughs> жалоба qilmaydimi mahalla hidi chiqmaydimi ikki oydan <laughs> o'tgan go'ngni hidi bo'lmaydi bitta narsada chuvalchang boqaman deb chuvalchang biznesni boshlayman degan odamga eng oson yo'li go'ngni bilish oson yo'li shunday go'ng bo'lsa shunday ikki bo'ladidash burundan bir <laughs> qarichga hidi hidi keladi i birdan yoqimsiz hid keladi burunni achishtirmaydigan hid bo'lsa bo'ldi u eski go'ng ko'pchilik aytadida ko'pchilik aldanib qoladi свижий gong misol uchun ikki oydan o'tgan go'ng deyta свижий go'ng o'sha hidi ammiaki bo'lmaydi o'sha go'ng chuvachangga bo'ladi u go'ngni sizni atrofingizdagi qo'shnilariz besota bo'lmaydi chunki uyida ikkita qo'y boqayotgan odamni uyida hid bo'lishi mumkin lekin bagona chuvachang boqayotgan odamni uyida hid bo'lmaydi xudo xohlasa eksportga qayerda chiqasiz rossiyada qilsa bo'ladimi men rossiyadaman joyim bor rossiyada uchastkam e, bor aka qilsa bo'ladi rossiyaga yetkazib beramiz muammo yo'q pulni kelishamiz telegramdan chiqing telefon qiling xudo xohlasa furada dostavka qilib beraman inshaolloh borib qo'lizn ochgandan keyin furachini qo'lida pulini berasiz yoki pulni o'tkazib berasiz ellik foizini o'tkazasiz ellik foizini yukni qabul qilgandan keyin o'tkazib video qilib berasiz youtubega qo'yib beraman muammo yo'q rossiyada ham qilsa bo'ladi muammo yo'q a ekspert masalasida butun dunyo bo'yicha ekspertga chiqaman deb niyat qilib birinchi etapni o'tib olay keyin qolganini qilamiz esga qoladigan bir yaxshi holat bo'ladi inshaalloh qachon o'yin bo'ladi yil oxiridami oltmishta beraktor sotilib bo'lgan kuni o'yin aka xudo xohlasa kun salqinllagan e, sari ya'ni kuzgi qishgi kirib borishda suvni kamroq beriladimi ha bitta narsa qishda suv kamroq beriladimi kuz bahorda yoki kuzda yomg'ir yoqqan kuni chuvalchinga suv bermaysiz bitta narsa shunday go'ngni olib chuvalchang boqilayotgan joyda go'ngni olib shunday siqqaningizda mana bu yerda yerdabuer tomchi oqadigan joyi bor ana shu yedan bir tomchi suv chiqishi kerak o'shanda chuvalchanga normal holat bo'ladi yomg'ir yog'di demak suv bermaysiz xudo xohlasa assalomu alaykum assalomu alaykum ustoz bioraktor haqida qisqacha tushuntirib o'ting iltimos aka man bu haqida to'liq gapirdim xudo xohlasa hozir pramoy efir tugagandan keyin youtubega ustanovka bo'ladi bu video bir boshidan ko'rib chiqsangiz xudo xohlasa yaxshi bo'ladi chunki bu haqida gapirdim hozir yana gapirib bersam qolganlar bezib qoladi umidjon yigirma million tiksam yo nasib to'rt yarim oy ichida qancha foyda qilaman bitta narsada chuvalchang ikki ming yigirmanchi yil yettinchi yanvarda kelganda oldimga bitta maqsad qo'yganman yil oxirigacha xudo xohlasa bitta cobalt olaman ikki ming yigirmanchi yil yettinchi yanvarda chuvalchang olib kelgan paytim ko'limdan o'tqazganman man shu koreyaga ketmadim koreyani pulini olib chuvalchangga tikdim bir yilda kobalt olsam xursand bo'laman deganman ikki ming yigirmanchi yil o'ttiz birinchi dekabrda soat to'qqiz o'nlar atrofida video qilganman yilni yilda sarhisobini qilganman o'nta kobultni pulni ishlaganman bir yilda bitta kobultni pulni ishlasam xursandman degan bitta narsa hamma narsa ollohdan to'rt oyda besh oyda byagonasdan chuvalchinga tikkan pulni qaytarib olasiz chvachan sotsangiz yaxshi daromad qilasiz lekin biogomusdan ham misol uchun o'n ming dollar tiksangiz o'n ming dollarlik biagomis chiqib keladi bu bir narsa deyolmayman mi yani. men oldindan hamma narsaga olloh o'ttiz millionga olib yigirma uch ming yigirma to'rt ming dollar daromad qilgan odam bor o'n besh millionga olib yetmish million daromad qilgan bor to'qqiz millionga olib sakson million daromad qilgan bor 5 kvadrat 15 besh millionga olib xorazmdan bir tog'amiz bor 70 million daromad qilganman shogirdlarimiz bor daromadga kirgan bir narsa deya olmayman, bu Alloh olloh Alloh beribdi. bugun bitta aka keldi umidjon mana shu sotmoqchiman deb, pulni tikmoqchiman 55 millionga ketadi dedi balki shu akamiz ham shu videoni ko'rayotgandir balki ko'rar qo'yilgandan keyin man aytdim aka dedim ellik besh millionga sotsangiz man sizga o'ttiz millionga reja tuzib beraman o'ttiz millionga chi achan olasiz gung olasiz shlakab olasiz deb o'ttiz olti million o'ttiz yetti million atrofida pul gu, ketadi işte, dedim qolgan pul zapasda turib turadi sizga to to'rt oy besh oy o'tguncha gung olishga shlaka olishga somon olishga zapasda turib turadi ishlatib turasiz dedim keyin aka bitta gapni aytdi umidjon moshina dadamdan qolgan deb boshqa gurung bo'lib ketdi besh gektar edik moshina dadamdan qolgan degandan keyin aytdim aka dedim shu moshinani sotmang birontadan bir ming dollar qarz olib shu bilan boshlang dedim ming dollarga to'qqiz millionga chuachin olasiz shla olasiz bir moshina go'ng olasiz o'nta press somon olasiz panjob olib borib yoyib beradi dedim o'zimiz surxondaryoni odam man o'sha nexiani sottirib ellik besh millioni qirq besh millioniga o'n besh kvadrat chuvachan oldirsam bo'lardi lekin mana bu yerda vijdon degan narsa borda ichkarida shuning uchun ollohdan men bir narsa deyolmayman aka lekin biogomusni o'zidan birinchi tikkan pulingiz chiqadi xudo xohlasa inshaalloh nasib bo'lsa gomus sotib olasizmi o'zimni shogirdlarimdan biogomus sotib olaman mol xonadan ham ezilgan go'ng bo'ladimi bitta narsa uh, tashqarida tashqarida turgan uh, molxona yopiq molxona bo'ladiku mollar yuradi bu yoqdan bu yoqqa o'sha joyda go'ngi bo'ladi chunki quruq bo'ladi peshob uchib um, ketadida tez amek kam bo'ladi ikki marta yuvasiz cch beraverasiz bo'ladi mayin go'ng tashqarida quruq go'ng bo'ladi bo'ladi o'sha tashqarida turgan molxonani go'ngi bo'lsa bo'ladi tushunarli ustoz man kechroq kiribman uzr lekin jigarim bu boho aka uzrda e, man videoni hozir ustановка bo'ladi nasib bo'lsa to'rt minutdan keyin tugatamiz suyuq holatda qanday chiqarsa bo'ladi aka u suyuq bgo yolg'on aka o'zbekistonda uni texnologiyasi yo'q hech kimda shakar qo'shasan un qo'shasan kompot qo'shasan choy qo'shasan u aka u kliyentni aldash bo'ladi u buyurmaydi pul uni qo'ying uni nasib bo'lsa xudo xohlasa texnologiyasini olib kelamiz o'sha paytda kim xohlasa oladi aka o'n mingdan sal ziyodroq turadi nasib bo'lsa olib kelib qilsa bo'ladi lekin u suyuq biogomus kuchi yo'q videoni skrip videoni ko'rdim sizdan qanday taassurot qoldi qisqacha aytib o'ting aka sikret kinoni ko'rib men nimani orzu qilgan bo'lsam erishganman allohga behisob shukur hozir bitta chetga ekspert bilan xudo xohlasa nasib bo'lsa bitta masjid qurish niyatim bor o'sha hozir oldimdagi maqsadim xudo xohlasa etapma etap shuni erishamiz sir kinosini ko'rishni hammalaringga tavsiya beraman yaxshi natija beradi bu oybek qosimov ustozimizda ustozimizda o'qisalaringiz ham sir kinoni ko'rishni uyga vazifa qilib beradi aka okay, dangal havas qilaman umid aka nechinchi yilsiz bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yil o'ninchi iyulda onajonim tug'ilgan kunimda menga hayot sovg'a qilgan yigirma to'qqiz yoshdaman bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yila assalomu alaykum umid aka bir zil moshina go'nga nechi kvadrat yaratsa bo'ladi uch kvadrat aka birinchi taylashda xudo xohlasa qirq besh kunda sakson foizdan yeb bo'ladi ustidan yarim zil dalivka berasiz yigirma kun yeydi yana yarim yil dalifga berasiz o'n sakkiz kun yildi yana yarim yil darifga berasiz o'n olti kun akalar prяmoy efirni tugataman kattakon rahmat sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar lakeni bosib qo'yasizlar alloh rozi bo'lsin e, bir soat bo'ldi men ham dam olaman ertalabdan beri besh gektarda ishda i̇şte, işte edik mana qaytdik ollohga behisob shukur ajratgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar sizlar bilan surxondaryo viloyati termiz shahridan ominjon kaliforniya qizil yomg'ir chivachang biznes bilan shug'ullanaman va daromad qilaman sog' bo'lasizlar